Diqqat, shoshilinch xabar. Toshkentdagi supermarketlarda bugun 1 kilogrammi 109.900 so'mdan sotuvga chiqarildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz vatandoshlar, Toshkent-Moskva, Toshkent-Sankt-Peterburg, Toshkent-Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus, sprinter va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Lochinbek Madinaxon, ekrandagi raqamlarga bog'lanib kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Diqqat qiling, Toshkentdagi supermarketlarda 1 kilogram o'rik 109.900 so'mdan sotuvga chiqarilibdi. Avvalroq bozorlarimizda kichik idishda qadoqlangan tut 25.000 dan sotilayotgani haqida xabar bergan edik. Sotuvchilarga ko'ra, tut Surxondaryodan keltirilgan. Bozorga chiqqaniga esa 3-4 kun bo'lgan.